Xorazm viloyati nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markazi Urganch shahrida ham ijobiy muvaffaqiyatli ishlar olib bormoqda. Rahbar Akmal Iskandarov boshchiligida keyingi yillarda aholi salomatligi yo'lida juda katta o'zgarishlar bo'lmoqda. Asab tizimi kasalliklari, yurak kasalliklari, nafas, ovqat hazm qilish va boshqa kasalliklar, fizioterapiya va davolash gimnastikalari, suyak bo'g'im kasalliklari, erkaklar jinsiy a'zolari kasalliklari, bepushtlikni davolash, ayollar kasalliklari, xirurgik kasalliklarni davolash, bel umurtqa va grijalarni davolash, maymoqlik kasalliklarini davolash ishlari yuqori darajada zamonaviy tibbiy asbob uskunalar yordamida olib borilmoqda. Markazda bemorlar salomatligi yo'lida shifokor va hamshiralar o'z ishiga jonkuyarlik bilan yondashayotganidan yurtdoshlarimiz minnatdorlar. Biz ham shu o'rinda markaz rahbari Akmal Iskandarovga omad va ulkan zafarlar tilab qolamiz. Xonqa tumanida joylashgan dono tortlari o'zining takrorlanmas ta'mi bilan xaridorlarga manzur bo'lmoqda. Bir-biridan shirin tortlarni qahramonimiz o'z qo'llari bilan tayyorlab elga taqdim etmoqda. Hozirda u 10 nafardan ortiq shogirdlariga sohasining sir asrorlarini o'rgatib kelmoqda. Shogirdlar ham shirinliklar, turli xil pishiriqlar tayyorlab xalqimiz dasturxon to'kinligiga o'z hissalarini qo'shishmoqda. Biz ham shijoatkor tadbirkorimizga omad tilab qolamiz. Urganch shahri yoshlik sport majmuasi yonidagi Zamaxshariy Travel ham namunali faoliyat olib bormoqda. Bu yerda haj safariga borishni niyat qilgan hamyurtlarimiz uchun umra ziyoratgohiga, bundan tashqari Qizil dengizga borish imkoniyati mavjud. Ushbu markazning filiallari yana Xiva shahri qishloq qurilish banki ro'parasida, Navoiy shahar buyum bozori markazi yonida, Andijon shahri milliy tiklanish ko'chalarida tashkil etildi. Siz Zamaxshariy Travel orqali o'z orzuingizga osongina erisha olasiz. Xonqa tuman Sarapayon qishlog'i Guliston mahallasidagi San'at Bek Eshchanov tomonidan xalqimizga taqdim qilinayotgan baliqlar hammani e'tiborini tortdi. Bu yerda piyostri, maybosh, sazon, laqqa baliqlari ham sifatli saqlanmoqda. Shu yerning o'zida choyxona ham tashkil qilindi. Choyxonada turli baliq taomlari tayyorlanmoqda. Biz ham ana shunday el yurtimizga hissa qo'shayotgan San'atbekka omadlar tilab qolamiz. Oliy toifali shifokor, oftalmolog Jumaniyazov Behzod Baxtiyorovich yaqinda Urganch shahar markaziy poliklinika ro'parasida ko'zlar nuri klinikasini tashkil qildi. Bu yerda miopiya, gipermetropiya, astigmatizm, diabetik retinopatiya, katarakta va g'ilaylikning barcha turlari, glaukoma, dakresistit va shu kabi bir qancha kasalliklarga zamonaviy tashxis qo'yish va davolash ishlari olib boriladi. Yurtdoshlarimiz og'irini yengil qilishni niyat qilgan Behzod Jumaniyazov shu yerning o'zida har xil ko'z oynaklar sotuvini ham tashkil etdi. Xalq xizmatidagi ana shunday shifokorlarga biz ham zafarlar tilab qolamiz. Bog'ot tumani eski iqtisod kolleji ro'parasida kumush gilam yo'yish shoxobchasi barcha tumanlar bo'ylab xizmat ko'rsatish faoliyatini boshladi. Yosh tadbirkor aholini og'irini yengil qilish maqsadida aksiya asosida ish yuritmoqda. Yevropadan keltirilgan asbob-uskunalar yordamida gilamlaringiz yangicha qiyofa kasb etadi. Gilamlar esa har bir xonadonga o'z vaqtida yetib boradi. Bu esa mijozlarga yanada qulaylik yaratmoqda. Shu boisdan bu yerning faoliyatidan barcha mijozlar mamnun. Urganch shahar Real Metan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi yonida Ganja Shahzodbek mas'uliyati cheklangan jamiyati har xil turdagi shlaqa bloklar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Ushbu shlaqa bloklar ko'p yillarga chidamli, kafolatli bo'lgan uchun ham qurilish tashkilotlarining ishonchini qozondi. Mahsulotlarning sifatliligi esa xaridorlar oqimini kengaytirmoqda, deydi ishbilarmon yurtdoshimiz. Biz ham ana shunday tadbirkorlarning kelgusi ishlariga rivoj tilab qolamiz. Xiva tumani Shukrona bozori yonida Ismi Gul dorixonasi ish faoliyatini kengaytirdi. Dorilar arzonligi bilan xalqqa manzur bo'ldi. Tadbirkorimiz Ismi Gul xalqimiz salomatligini qayg'urgan holda bemorlar sog'ligini mustahkamlashda asqatuvchi dori-darmonlarni yurtdoshlarimizga arzon narxlarda taqdim etayotgani mijozlarning quvonchiga sabab bo'lmoqda. Xalqimiz sog'ligi elimiz boyligi shiori ostida faoliyat olib borayotgan tashabbuskor qizimizga omad va zafarlar tilaymiz. Xiva shahrida joylashgan Xiva do'kon yonidagi aviakassa ham bugun o'z yangiliklari bilan mijozlarga qulayliklar yaratmoqda. Bu yerda butun dunyo bo'ylab chiptalarni nisbatan arzon narxlarda sotib olish imkoniyati mavjud. Rahbar ham ayni bahor bayramlari arafasida Turkiya, Dubay, Arabiston, Rossiya, Milan, Amerika, Germaniya davlatlariga chiptalarni arzonlashtirib, xalqimiz og'irini yengil qilmoqda. Ana shunday tadbirkorga biz ham omad tilab qolamiz. Xiva buyum bozorida joylashgan Sonya go'zallik saloni ham xalq xizmatida bo'lib, sunnat to'ylariga sarpolar, ton, tadbirlar uchun o'g'il-qizlarga hamyonbob tonlar sotuvini tashkil etdi. U bundan tashqari bir qator yoshlarga hunar o'rgatib, ishli qildi. Kuligul qahramonimiz zamonaviy soch turmaklari bilan ayol qizlarimiz go'zalligiga go'zallik qo'shib kelayotgan Sonya saloni rahbari go'zallik salonlari o'rtasida o'tkazilgan ko'rik tanlovda faxrli o'rinni ham qo'lga kiritdi. Biz ham unga omad tilab qolamiz.
Xiva shahrida istiqomat qiluvchi Alisher Rahimov ham mohir ustalardan biri. Asli namanganlik tadbirkorimiz bugun xivaliklarning ko'nglini shodaylamoqda. Uning rang-barang temir darvoza, eshik, zinapoya, naqshinkor ayvonlari mijozlarga maqbul kelmoqda. Ishbilarmon yurtdoshimiz hozirda Zafarbek qurilish mollari do'koni yonida katta darvoza tayyorlash sexi tashkil qilib, u yerda Qo'ligul Epchil shogirdlari bilan tezkorlikda sifatli, ko'p yillarga chidamli darvoza temir eshiklar tayyorlamoqda. Har bir mijozning didiga mos, zamon bilan uyg'unlashgan darvozalarning go'zalligi xaridorlar ko'ngliga yo'l topa oladi.